Kus, sakin ve olov kalp, dilbar ve rangpar, mag'rur ve hoksor. Topish ve yo'qotish falsafası ile hayratlarını yangilovchi fasl. Kus, sen shunday sirli hodisa. Bag'ringda mehr ham, hijron ve visol ham, shavqat ve marhamat ham bor. Sendan saxovatni, oqibat ve fidolikni o'rganadilar. Kuzgi bog'lar, halovat, taskin, go'zallik bog'lari. Oltin faslning saxovati-yu marhamatini namoyon etuvchi mo'jizalar. Kuzgi bog'lar aro eng baland shoxlarda yal-yal tovlanib turgan so'nggi mevalarning xavotiri ham go'zal. Kus, borliqni zarhal ranglarda tasvirlayotgan musavvir. Shamollar shivri, yaproqlar ohi, daraxtlar titrog'idan ohang topayotgan bastakor. Tabiatni o'z bilganicha ming bir kuyga solayotgan ijrochi. Borliqning tusi, rangi, qiyofasini o'zgartira olgan, ko'ngillarga tiriklik ishqini solib, xazonlarni sochib o'ynayotgan, hayot zavqidan huzurlanayotgan kuzatuvchi, tomoshabin kus. Kus, ibtido va intiho, tiriklik va so'nggi manzil. Bark yozish ve uzilish, azal ve abad, topish ve yo'qotish falsafasi aro xulosalar fasli, saboqlar mavsumi. U qismat bitigida adolatli hakam. Sen bog'larning hikoyasi, kus, kus, seni bahorlardan qizg'onib sevdim.